Rojdestvo bilan, bolakay, uydaligingni bilamiz. Shuncha pul ha, ana endi soqqaga cho'milamiz. Kelin! 967 dollarni boshini yebsan-ku, tirrancha! Ko'nglim nimagadir g'ash. Voy o'lay, Kevin. Kevin! Men bor yo'g'i 8daman. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring. Nahotki yolg'iz kelolsam? Pizzaga 122 dollar. Hamma yoqni rasvo qilding-ku, ovsar. Kevin, sen xavotirlanma. Oyim jomadoningni yig'ib beradilar. Lazy kompetent. Pishloqli pitsa deysanmi? Senikini kimdir paqqos tushirgan shekilli. Afu et, ket, faqat avtomatlar javob beryapti. Ilgari bu yerga ko'chib kelishdan oldin o'g'lim bilan urushib qolganman. Hoy bola. Hoy, cho'tkaning pulini bermading-ku. Hoy bola. Hoy bola. Ha, demak mehmonsiz. Marhamat, sizdan 122 dollar 50 sent. Rossini, borib anavi bola haqida qo'lingdan kelgan hamma narsani bilib kel. Dadangiz kelganlarida bu yerga tushib imzo chekib ketishlarini aytishni unutmang. Bu lyuks xonalarimizdan biri, sir. Kalitni sumkaga solib qo'yaymi? Yaxshi odob bilan yomonlikni yuvib tashlasa bo'ladi. Men o'zimni kaptarlarimga o'xshayman. Sen judayam rahmdil bola ekansan. Bayraming muborak bo'lsin. Bu g'aroyib esda qolarli voqea bo'ladi. Kelayotgan yangi yil bilan. O'zbek telefilm studiyasida dublyaj qilindi. Rejissyor Matyoqub Orziyev.